Nurik Studio. Yaxshi kunlaringizda, baxtli onlaringizda siz bilan birga. Assalomu alaykum Nurik Studio obunachilari. Sizlar uchun yana bir yangiligimiz bor. Chiroyli ayiqlarimiz bor. Mana chaqaloq chiqarish marosimi, sunnat to'yi, 1 yosh va tug'ilgan kunlaringizni chiroyli qilib o'tkazish uchun Nurik Studioga telefon qilsanglar, chiroyli qilib o'tkazib beramiz. Sizlar uchun xizmatingizga tayyormiz. Tanlovda hech qachon adashmanglar. Nurik Studio bilan birga bo'l. Assalomu alaykum Nurik Studio o'g'lonlar. Bugun Suhrob kafega Minavar onamizni 61 yoshi bilan tug'ilgan kunida tabriklab keldik. 100ga yaqin onamiz sog' bo'lsin. Hech qachon kasal bo'lmay, oilasi nomidan xudo qarasa chiroyli tabriklab keldik. Xudo qarasa oilasi chiroyli qilib tabriklab qo'yadi. Ayting. Mana bugun opamni tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. 61 yoshlari qutlug' bo'lsin. 100ga kirib bo'lsin xudoim. Ayt, tabriklaringiz. Mana tug'ilganimga tabriklayman. 100 yoshlar qutlug'. Ayt, ayt. Mamam tug'ilgan kunini tabriklaydi. 100 yoshga 50 yosh kunini. Sen amajon, sen. Tabriklayman. Mama deb, mama tabriklayman. Xudo qilsa chiroyli gullar bilan, tortlar bilan chiroyli qilib tabriklab aytamiz. Onalarimiz omon bo'lsin. Hamisha baxtimizga sog' bo'lsin xudoim. Thank you.
Oh, man, yes, sir.
Рахмәт.